Ha. Tikka turda, yuqoriga tikka tur, yuqoriga chiq. Rasmga gap olaman. Yaqinroqdan keling. Olaman. Stoykani oldidan keling. Aziz. Men ham o'ryapman. Olaman deb olishadi. Endi kim bilan kim qanday holatga. Butun dunyo ko'ra. Shunga qarab, vaziyatga qarab. Sharshara boramiz deyapti. Ha, qo'yma. YouTube'ga qo'yma. Kanalga boq. Shuning uchun bular aytib har xil gaplarni qilmang. Mana bizning videochimiz. Azizbek Stoykani oldidan Ahatov. bu yoqdan oling bular. Kim bu stoykani? Videochi bo'lgan. Mana bu Inamay o'tir. Inamay o'tir. Dunyo ko'ra buni. Qo'lingizni ko'tarmang. Xira tushirmang. Dunyo ko'ra buni. Butun olam ko'ra. Ayting, bitta she'r ayting, bitta she'r ayting. She'r ayting. Oq teraymi, ko'k teray aytsangiz bular. Ayting. Yigitlar, Ha, o'linadi. mana ey, shashara bolasizlar. Kimdir turistni cho'miladi. Kimdir yalang'och. Shuni o'zimiz saytlar taylamang unga. Shart emas. Ha, chiroyli qilib. Ha? She'r aytsin? Kim? She'r bilanmi? Bilan, so'ridan qarang. Mayli. Aytasiz. Ishlaylik. Ayting. Ukamman shaxmatda. Ayting. Mayli, mayli, mayli. Qara, eshitinglar. Boshlang. Do'stlarim chiroqdir, men parvona. Ularsiz tatmas qasr-u koshona. Chin do'stlar bir yerga o'tirishgan mahal yurakda qolmay g'amdin nishona. Ofarin Mavlono. Mavlono, ofarin. Alisher, joning bor, joning bor. Bitta ichaylik. Shaxmatda yutuvdilarmi? Changni olib beravering boqo. Kecha kim xizmat qilmagan bo'lsa, hozir mana issiq suv qozonga turibdi, birdan kosa tovoqlarni yuvib olaylik. Ana yog' domilla. Ha, yo, mayli, sovib turaversin. Hamma bir o'tirib olsin. Og'aylar xizmat qilmaganlar shuni yig'ishtirib hammasini yuvib, abitga qaytib kelib, bir ikki gapda chiroyli dimlama qilamiz, keyin ketamiz. Shuning uchun yordam kerak. Qolganlar undan keyin xizmat qiladi. Kontrollikni oladi, Nortamali. Mana yaxshi. Ha, olasiz. Yo, oda.